Video olishdan maqsad, aziz do'stlar, qarang. Tiggo 8 Pro 7 o'rindiqli modelimizni endilikda bosh to'lov 25% to'lab, 3 yilga o'zini narxini bo'lib to'lasa bo'ladi. Ya'ni 100 million so'm bilan 36 oyga oylik to'lov atigi 8 million so'mdan o'zini narxini bo'lib to'lash. ADM Aster Chevron Samarqand sizga zo'r qulayliklarni yaratib beradi. Video davomida ko'rib o'ting. ADM Aster siz uchun xizmatda. Qarang. Chery Tiggo 7 Pro'ni xarid qilib keting. Bosh to'lov 15% dan boshlanib 5 yilgacha bo'lib to'lash. Bu degani 15% to'lasangiz, 15 oyga, 30% ni to'lasangiz 3 yilga, 50%, 40% ni to'lasangiz agar 5 yilgacha foizsiz muddatli to'lov. Va undan tashqari, bu yozuv bejizga emas. Bu gaz uskunasi mutlaqo bepul. Naqd 10 million foyda va 5 yilgacha o'zini narxini bo'lib to'lash. Aziz do'stlar, bunaqa zo'r imkoniyat yana qayerda bor? Albatta, ADM Aster Chevron Samarqandga. Fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Qanaqa sizga условия lar kerak? Biz siz uchun qilib beramiz.